Hurmatli muhtaram prezidentim. Assalomu alaykum. Qishloq xo'jaligi vaziri Aziz G'oyidov. Xorazm hokimi, sobiq ma'naviyatsiz so'kong'ich Xiva hokimi Matyoqub Ozodni ko'rdim. O'z Xivasiga, tumaniga yaxshilik qilmagan, odamlarni oyoq uchida ko'rsatgan, oyog'i yerdan uzilgan, yoqmaganlarni ishdan oladi. O'rniga o'zining odamlarini qo'yish bilan avora. Matyoqub Ozod kelgandan buyon Tracker xizmat avtomashinasi bilan Xivaga borib kelayotgan paytida bir ayolning boshini yeb, yana hech narsa ko'rmaganday yurib. Dam olish kunlari hech qanaqa bir dam olmasdan uning buyrug'i bilan, uning bosimi bilan rolga o'tirdi. Aziz G'oyidov, atrofingizda kimlar xizmat qilyapti? Sizga sadoqatli bo'lmagan odam xalqqa fidoy bo'ladi. Ozod Matyoqub bir Jamshid mutlaqo joyiga munosib emas. Mana shu murojaatimni yerda qoldirmaysizlar deb umid qilaman. Bunaqa rahbarlar mutlaqo noloyiq mana shu lavozimlarga. Assalomu alaykum, hurmatli muhtaram prezidentim. Assalomu alaykum, qishloq xo'jaligi vaziri Aziz G'oyidov. Va sizga yana qayta salom berib, sizning e'tiboringizni, muhtaram prezidentim, sizning ham e'tiboringizni jalb etib, mana shu bizning yurtimizda, bizning davlatimizda bir o'ta muhim tashkilot bor. Bu tashkilot qishloq xo'jaligi ekinlarini, navlarini ishlash markazi. Bu joyda men bilgan, bir necha yillardan beri muloqot qilib kelgan olim, ilmli Sherali Nurmatov faoliyat ko'rsatar edilar. Keyin bildimki, u kishining qandaydir holatlarda ketganliklarini. Men 2023 yilda yanvar oyida uyiga borman, kimni ko'rdim? Men u joyda Xorazm hokimi, sobiq ma'naviyatsiz so'kong'ich Xiva hokimi Matyoqub Ozodni ko'rdim. Va uchrashdim. Uchrashib shuni bildimki, tug'ilib o'z Xivasiga, tumaniga yaxshilik qilmagan, odamlarni oyoq uchida ko'rsatgan, oyog'i yerdan uzilgan va shu tashkilotni ham obod qilarmidi? Kelgandan buyon xato, kamchiliklar. U joyda yana o'ziga o'xshagan zam direktor, uni o'rinbosari Mirjamshid Mirtolipovni ikkalasi bitta odam bo'lib, Mirjamshid Mirtolipovning ko'rsatmasi bilan ishlay boshlaganligini men his qildim. Yoqmaganlarni ishdan oladi. O'rniga o'zining odamlarini qo'yish bilan avora. Ya'ni g'allachilik bo'limi mutaxassisi Habibulla Ma'rufni texnik ekinlar bo'limi boshlig'i lavozimiga tayinlashini sababi. Qanday qilib u tayinlandi? Habibulla Ma'rufning otasi vazirlikning boshqarma boshlig'i Abdulla aka bo'ladi. Abdulla akaning o'g'li Habibulla Ma'rufov bo'ladi. Unda o'zingiz ham xulosa chiqarib olasizlar deb o'ylayman. Bu Matyoqub Ozod kelgandan buyon yana sizga bitta hozir keyinchalik biz albatta ma'lumotlarni yig'a olamiz, beramiz ham chunki xalqmiz. Mana Xorazmga davlatimizning belgilangan, berilgan avtomobilidan 01387 FH bo'lgan Tracker xizmat avtomashinasi bilan Xivaga borib kelayotgan paytida Samarqand viloyati Ishqon tumanida nima ish qildi? Bir ayolning boshini yubordi. Boshini yeb, yana hech narsa ko'rmaganday yuribdi. Uning chiqirib qoldiki bolalar. Bu joyda haydovchi dam olish kunlari hech qanaqa bir dam olmasdan uning buyrug'i bilan, uning bosimi bilan rolga o'tirdi. Bu ma'lumotni, bu xabarni bilish uchun men vazirlikka Xurshid ismli xodimlaringizga telefon qilsam, mana shu
tashkilotda qishloq xo'jaligi ekinlarini navlarini sinash markazida ishlaydigan jiyanimga telefon qilib ko'rishdi. Nimalar deganini mandan so'rang, men jiyanimdan so'rayman. Buni nima deb baholasa bo'ladi? Hurmatli muhtaram prezidentim Aziz G'oyitov, atrofingizda kimlar? Kimlar xizmat qilyapti? Kimlar xizmat qilyapti? Sizga sadoqatlimi? Sizga fidoimi? Sizga fidoi bo'lmagan odam, sizga sadoqatli bo'lmagan odam xalqqa fidoi bo'ladi. Mutlaqo fidoi bo'la olmaydi. Shuning uchun men sizdan iltimos qilaman, sizlardan iltimos qilaman rahbarlar. Ozod Matyoqov, Mir Jamshid mutlaqo joyiga munosib emas. Sizdan yana so'rayman, munosib emas. Qancha bir asoslar kerak bo'lsa, albatta suhbatlashishni istayman. Hurmatli muhtaram prezidentim Aziz G'oyitov, atrofingizda sadoqatli fidoi. Bu sizga sadoqatli fidoi insonlar, xalqqa sadoqatli fidoi insonlar deb biz baholaymiz. Men oddiy xalqman. Men oddiy xalqman. Mana shu murojaatimni yerda qoldirmaysizlar deb umid qilaman. Albatta bu aynan men ko'rsatib turgan rahbarlar bilan shug'ullanish kerak. Shug'ullanish kerak. Bunaqa rahbarlar mutlaqo noloyiq mana shu lavozimlarga.